Birinchi o'rinda o'zimda qo'rquv bo'lgan. Ya bu ko'tariladi, xavotir olma deyapti. Stopgacha hali kelgani yo'q deyapti. Odam haqiqatdan adrenalin olasida bu narsada. Ha, ustoken qattan g'oyib ketib qolgan, u kim nomni yaratgan? Dinas bilan ishlashimi asosiy sababi uni xavfsizlik jihati. Qarochi loq qiladigan usullar ham bor. Shogird olasizmi? Masalan, mendan yaxshi pul topadigan bolalar ham kelib turib menga o'rgatyapti-da. Shu savolga nima javob berish kerak, nima javob berasiz siz? Yo, menga qiyin emas shotib to'lavorish. Prosta sizlar o'zlaringa ketib qolasizlar-da. Bemalol gapimga javob bera olaman. Sen kupa 45 ming bo'lgan. 45 ming dollar. Talat bo'lsa Bitcoin yo'q bo'lsa. Bu dunyoda kuchlilar tirik qoladi. 1000 qadamlik yo'l ham birinchi qadamdan boshlanadi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum Tohir Malik. Alaykum assalom. Charchmayapsizmi? Rahmat. Endi savollarga bemalol o'tiramiz. Birinchi savolim, undan oldin bitta narsani eslatib o'tmoqchiman, niyat qildim. Men o'zim ham shu sohada shug'ullanaman, lekin bugun men sizdan intervyu olgani keldim, bloger sifatida. Men trader emasman. Trader emasman. Bu yerda siz endi bugun trader bo'lasiz. Savollarimga javob berasiz, xudo xolasa. MK Binance oilasi doim nima desa bo'ladi, chestnikli tarafdori. Shuning uchun chestnik gapirishga harakat qilasiz. Endi hammada sir asror bo'ladi. Endi qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilasiz. Avvalambor okamizga rahmat. Shunchalik yo'q demasdan, yoshimmi yoki de qanaqadir obro'ga, pulga nisbatan yomonlamasdan, nima desa bo'ladi, xullas kibrlanmasdan bizga bittada xo'p dedi. Rahmat sizga. I biz hozir Qo'qon shahridamiz. Qo'qonda mehmon bo'ldik. Shuni ham hisobotga, inobatga olib qo'yinglar. Xo'p, savollarga o'tadigan bo'lsak, juda ham ko'pchilik odam podpishiklarim so'radi. O'zingizni batafsil tanishtirib bersangiz. Ismingiz, familiyangiz, qayerda tug'ilgansiz? Juda ham ko'pchilik odam sizni Toshkentlik deb o'ylaydi. To'g'ri, Toshkentlikman. Shu o'zingizni bir tanishtirib o'tsangiz, to'liq ma'lumot berib. Bo'ldi. Men ismim Odilov Tohir Malik, 2001-yilman. Shu 12-fevralda tug'ilganmiz. O'zim Farg'ona shahrida tug'ilganman, o'zi asli farg'onaliman. Keyin shu yoshli dadam ishlari bilan shu Toshkent shahrida yashaganmiz. Keyin qayta bir 6 sinfgachami, keyin ular Toshkent viloyatida Begobod degan shahar bor, o'sha yerda yashaganmiz. Keyin Qo'qonga qaytganmiz. Albatta Qo'qon o'zi ayam Qo'qonliklar o'zlari. Albatta dadam bilan ishlab bo'lgani uchun baqa kelganmiz. O'zim hozirda Qo'qon universitetida 4-chi kurs talabasiman. Talabasiz hali. Talaba. 4-chi kursda o'qiyman. Shu ish yuzasida ko'p ko'proq vaqt kerak bo'lgani uchun men sirtqi qilganman. O'zi iqtisodchiman o'zi. Shuning uchun o'zi men o'ylaymanki, o'sha o'qishimda o'rgatilgan narsalar o'zi ko'p narsani bilib bo'ldi, chunki shuncha o'shaning ichida trading ham bor, darslar ichida. Shu hali uylanmaganman. Xudo xolasa. Qizlar. Bu yil nasib. Xudo xolasa. Shu oilada biz 3 farzandmiz. Men opam, singlim. Eng kattasi siz. Yo, o'rtanchisiman. Shu ayam dadam. O'zimiz Qo'qonda yashaymiz. Toshkentda, Toshkentlik emasman, Toshkentda yashayman. Xo'p, yaxshi, rahmat. Endi keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, bu sohaga kirib kelishingiz. Noldan aytib beraman. U bukim nima desa bo'ladi? Badiy gapira olmayman. U bukim tortganmi bu sohaga, shu sohaga kir, pul topasan deganmi yoki qanaqadir bir nima turtki bo'lganmi? Shu haqida ham ozgina gapirib o'tsangiz. Endi bu paytlar dedi bir o'qishga tayyorgarlik ko'rish paytlari, maktab payti deylik. Esa 11 sinfgacha o'qiganman men maktabda. Toshkentda o'qiganmiz? Yo'q, Qo'qonda o'qiganman. Qo'qonda o'qiganman 11 sinfda. O'shanda trading haqida tikti videolar ko'rganman. Haqiqatan traderlar haqida kinolar ko'p ko'rganman, qiziqish bo'lgan o'shanda. Qiziqish bo'lgan. Keyin bu sohani o'rganmoqchi bo'lganman. Keyin o'sha paytda o'qishga tayyorgarlik ko'rish payti edi. Hozir o'zingiz ham abituriyentsiz. Bilasiz, qanaqangilar jondaxt bilan bizda o'qishga kira olmasa, hali uje hayot tugaydi degan gaplar bo'lgan. Shuning uchun bu narsani chekka surib qo'yaman. Shu o'qishga tak topshirdim. Topshirgandan keyin uje keyin talabaman uje. Keyin uje sekin ro'zg'orni boshqarishga vaqt kelib qoldi o'shanda.
Şu mas'uliyat tushunib yetdingiz. Ha, mas'uliyat bo'ldi, chunki hammada ham bir xil ketavermaydi hayot. Uydan keladigan pul so'rash, o'sha ortiqcha. Keyin o'shanda prava olib turib, Matizni olib, shuni kiraga chiqqanmiz. Videosini ko'rganmiz, o'sha videosini. Kiraga chiqqanman. Kiraga chiqib, keyin o'shanda bitta odam o'tirgan. O'shanda birinchi ustozim edi o'sha odam. Hozir o'sha odam Turkiyada yashaydi. Hozir ikkita odam bo'lgan ustoz, bittasi olamdan o'tib ketdi, kattasi, eng kattasi o'sha edi. Menga o'rgatgan odam Turkiyada yashaydi. O'sha odam, qarash, mashinaga o'tirishdi. Qarasam, telefonda bir nima grafiklar ko'rib o'tirishdi. Aka, mana narsa qiziqaman-da bu sohaga dedim. Shu o'rgatmaysizmi? Deyishdi. Bo'ldi deyishdi. Bitta summa aytishdi. O'rgatishdi. Ha, o'rgatishdi. Qimmat dedim-da, aka, dedim, to'g'risi rosa qiziqaman, lekin ilojim yo'q, imkoniyat yo'q, chunki taksi kiradam, Toshkentda qanday emas. Kelsa bir 100 ming yoki eng uzog'i 100 ming 120 ming keladi. Shunda sharoit tushuntirdim. Bo'ldi deyishdi. O'rgataman deyishdi. Faqat deyishdi. Bitta bir yilcha bolalarni tashlaysan bog'chaga. Bog'chaga, maktabga tashlaysan deyishdi. Alda bo'ldi, o'ylab ko'raman dedim. Yubordim, YouTube'dan qidirdim. Videolar qidirdim. Çünkü rus tilini yaxshi bilaman. Baribir ham yo'qda paparatga ketgan narsalar yo'qda. Hammasi aralash. Chalkashdi. Unisi men profitga olib chiqib beraman, unga olib chiqib beraman. Как заработать, сколько там, сколько да dedi. Tushunmaysizda baribir ham. Deyapman. Yetib bir haftacha vaqt ketdi shu narsani o'rganganim. Bo'lmadi baribir. Odamni oldiga bordim, ofisga bordim. Bo'ldi ekan, men roziman dedim. Chunki o'sha paytda haqiqatan pul kerak edi. Juda ham hali nima desam ekan, o'zi mehnatdan qochmayman o'zi, lekin yana cholitcha bor. Shuning uchun o'zi podpischiklar ham bilishadi, ko'p prema efirlardan vaqtida qilmayman. Ko'p narsalar vaqtida bo'lmaydi. Endi bu narsa sekin-sekin to'g'irlab boryapman, o'zimni disiplina qilib turib. Keyin o'sha mahal haqiqatdan bu sohadan pul qilish, bolam, u odamlar ofisga borganimda ular o'tirishibdi. Masalan, pizzalar yeb o'tirishibdi. Ko'zni quvontiradi shu narsa. Ha, uje bunday qarayapsizki, uje ular kirsa qimmat sigaretlar chekishyapti, biratlar o'tiribdi kompyuterlarda trade qilishyapti. Men endi pizzaga ham pulim bo'lmagan, endi kamdan-kam yerdim bu narsani. Necha yil edi o'sha payt? Qayta bir o'qishga topshirgan paytlarim bo'lgan bo'lsa, tak, 2019 ila 20 qayta shunaqa shu atrofda birinchi kursli paytlar. Bunday qarayapman ular. Bir şey deyip ben, yakışı sokak geledi şekildeydi. Çünkü öyle köçeden avukatlar zakaz kılıç yaptı. Ömerler, steak pideklere memeler iş yaptı. Kim oturuştu? Birinci aşı şeyine ne bu genki? Kırdım, Salim'le çürüştü başına geldik ki. Aldım da bir de bola oturuptu. 5000 dolar minus oturuptu de. Spakoyun oturuptu de. Ben şakya deyip ben, kendi spakoyun oturuştu deyip ben de. Sen, ya bu kotaralarda hava durma de yaptı. Stop geçe hala ki yani o de yaptı. O'sha minus kecha qara kelgan yo'q deyapti. Aka 5000 dollar yo'qotayapsiz. Aka spokoyno o'tirishingizni qarang, aka. Men dedim, o'sha shunda dedim, 5000 so'm berishmasa, nima qilib qolardim, desam, yo'q, spokoyno o'tiraver deyapti. Bu hali qaytadi. Tabda qaytayapti, 8000 bilan 8000 dollar plus bilan chiqib ketyapti. Nus ko'rib turibsiz. Ha, ko'rib turibman. Bu narsa haqiqatan birinchi ko'rgan odamga juda ham vashi shok bo'ladi. Odam haqiqatan adrenalin olasiz-da bu narsa. Yana qiziqishingiz ortib boradi. Albatta. Pulni ko'rgandan keyin o'sha Yo'q, o'sha mahalla haqiqatan nima bo'lsa qilayki, o'sha taksilik qilmaydi deganman-da. Chunki uni boshqa qo'l ishdan qo'l kelmaydi, garochi kelmaydi. Studentman, biror joyda ishlayman desam, diplom olib kel deydi. Diplom hali berilmagan. O'qishga pul kerak. Shunaqa qilib, ha, shunaqa qilib, keyin boshlaganimda depozitga pul so'raganman ustozimdan. Ustozimga shuna depozitga deganimda, hamma depozitini o'zi topish kerak degan. Traderlar qonun bor bilmaysan deshga qanaqa desam birinchi profitingga chiqib turib viski ichib kelishing kerak. Sen birinchi profiting, yaroji birinchi daromading viski ketadigan bo'lishing kerak. O'zbek odam bo'lganmi? Ha, o'zbek odam. Men hazilga qala aytib qo'yishim. Birinchi o'zingni nima deydi, depozitingni o'zing qilishing kerak. Demo shotda ishlamagin dedi. Keyin o'sha paytda sekin kontraktdan uxlatganmiz. 350 dollar. 350 dollar uxlatganmiz. Keyin sekin o'shani yo'qotib, kamaytirib, ko'paytirib, o'qilib, keyin joyga qo'yib qo'yamiz. Keyin shu bilan ketgan, keyin sekin-sekin ketgan. Investorlar bilan ishlab ko'rganman, bo'lmagan.
investorlar bilan ishlashni o'zingiz yaxshi bilasiz. Qanaqa shartlar qo'yishadi bizda? Boshqa davlatlarda, chet elda masalan, yiliga bir 15% yoki 17% 20% qo'yishsa bizgilar 1 oyda 100% so'rashadi. Narkotiklardan shuncha pul qolmasa kerak, qancha? Shunaqa, shunaqa kirib kelyapmiz. Shu shetgacha yetib keldik. Xo'p, qancha pul bilan boshlagansiz degan savolim bor edi, javob berib o'tdingiz. Endi, xo'p, bu sohaga kirib keldingiz, uje ko'ryapsiz bu narsalarni. Oilaviy qarshiliklar bo'lgan bu sohaga kirib kelishingizda yoki de uydagilaringizga nima deb aytgan? Endi siz yoshsiz, hali baribir uydagilarni joni kuyadi, misol uchun onam ham siz oldingizga kelgunimcha, misol uchun so'raydi, kim bu? Ko'rsatdi, shunaqa, men aytdim, qarochi shunaqa, shunaqa odam, shunaqa intervyu olaman, kontent baribir yaxshi yomonni ajratib berishadi. Shunga sizga oilaviy qanaqa bo'lgan? I podpishchilaringiz ham etsa kerak. Oyim qarshi bo'yapti, bu sohani bunaqa deyapti, pul yo'q bo'lib ketishi mumkin. Sizda nima bo'lgan? Shuni. Birinchi o'rinda o'zimda qo'rquv bo'lgan. Chunki men pulimni qayerdir jo'natyapman. Qayerdir shu yerda qaysidir saytga. O'sha yerda men pul qolar ekanman. Birinchi o'shanda o'zim o'ylaganman. Kim bu sohani mendan oldi? Dadam tushunib tushungan ekanlar bu sohani, o'zi bilgan ekanlar. Keyin dadam menga tushuntirishgan. O'zi oilaviy qarshilik, unda qanday desam ekan. Dadam hammaga chiroyli tushuntirganlar, o'shuncha qarshilik bo'lmagan. Chunki dadam aytishyaptiki, bu soha, ya'ni san trading soha, o'g'izda bir Amerikada necha yildan beri, o'zi dedi, bir asrdan beri bor. U oldin birjalar bo'lgan. Hozir ham davom etib kelyapti. Bizga endi kirib kelyapti. Dedi bir kirib kelgan bo'lsa, hech qancha bo'lganiga dedi bir 10 yilcha bo'lgandi. Chunki Farg'onada o'zimiz dadam tanishlar bor ekan, Forexda bir 12 yildan beri savdo qilgan odamlar bor ekan. Shunaqa ishlaydigan odamlar bor. Bu yangilik emas men uchun. Qo'lingdan kelsa, qilgin deyishdi. Qo'lingdan kelmasa, bo'lsam qilmay qo'yib. Rost o'yirim bo'lsa, o'zingga takansa bosib o'rgan deyishdi. Shunda qarshilik unchalik bo'lmagan bizda. Ada qarshilik bo'lishi mumkin. Masalan, aytaymim. Umrida bunaqa ishlar qilib ko'rmagan odamda qarshilik bo'lishi mumkin. Masalan, hech yo'q bir plastikdan pul to'lamagan odam ham bunda qarshilik qilishi mumkin, chunki pul qayerga ketyapti, nima qilyapsan, yoki ko'pchilik qumorni biladi bu narsani. Xbetga o'xshatishadi. Xbetda prosta pul tikasiz, chistiy omad uchun pul tikasiz. A bunda nima qilasiz? Analiz qilasiz, fundamental omillarni hisobga olasiz. Bu taxmin emas. Bu narsani ko'ra bilsa bo'ladi qisman. Realni qilsa bo'ladi, chunki bu narsa bu Xbet emas-ku, qarang, Xbetda yomashlanga grafiklar bor, masalan, bir kunlik shamlar yo'q-ku. Siz bunda haqiqatan aqli mehnat qilyapsiz-ku, tavakkal qilganingiz yo'q. Buni tavakkalchilik qilish juda qimmat tushib ketishi mumkin sizga. Buni qarab turib, aqli mehnat qilib, texnik qilasiz, fundamental qilasiz, hisobga olasiz hamma narsani. Xbetda bunaqa emas. Bu o'zi bozor-ku, realni o'zi, o'zingiz bilasiz-ku. Bu faqatgina o'zimiz oddiy bozorda tezlashtirilgan varianti. Elektron va tezlashtirilgan varianti. Texnik analizda o'zi asli Yaponiyadan kelgan, bilasiz. O'sha Yapon shamlarida degan Yapon shamlari, o'sha texnik analiz. Ular shu texnik analiz o'sha Yapon shamli orqali Yapon o'sha guruch bozoridagi guruch narxini aniqlab berishgan. Agar buni hisobga oladigan bo'lsangiz, texnik analiz o'zimiz oddiy bozorga ham ishlatsiz bo'ladi. Kartoshkaning narxini yaqin 1-2 hafta ichida qancha bo'lishini bilishingiz mumkin. Nimani hisobga olasiz? Yo'l kiro, qanaqa soliqlar qo'yilyapti? Nima qilinyapti? Ekin qanaqa bo'ldi? Qanaqa ekin bo'ldi? Yomg'irlar yog'dimi, yo'qmi? Juda kuchli yomg'ir bo'layotgan bo'lsa, bilsangiz, ko'p mevalar yoki sabzavotlar narxi oshib ketadi. Sababi ko'pi nobud bo'ladi. O'sha kamaygandan keyin narxi oshyapti. Talab va taklif bo'layapti. Shunaqa. Da, xo'p. Endi juda ham ko'pchilik obunachilarimiz qiziqsa kerak. Eng ko'p topgan daromadingiz, o'zingiz mazza qilgan, eslab qola olgan eng ko'p daromadingiz. Eng ko'p bir kunda, o'pshi emas, bir kunda eng ko'p. Mayli u qiymati 500 dollar bo'lsin, 10 ming dollar bo'lsin, sizni xursand qilgan daromad. Eng ko'p adashmasam, 45 ming bo'lgan. 45 ming dollar. Voxeldan bo'lgan adashmasam. Necha pul yig'ishsiz bilan? Dedi bir bor edi, 4,5 ming yoki 4,5 ming yoki 5 ming bo'lgan shunaqa. Investitsiya bo'lgan o'shanda. Bir kunda. Bir kunda u otib berganlar menga. Kriptovalyutada bir kunda millioner bo'lish mumkin? Kamdan-kam holda. Da. 45 ming o'shanda chiqqan. Xo'p, keyingi savol. Bu sohada nimaga erishdingiz?
yana bitta qo'shimcha qilib aytaman. Bu davom etishi kelajagi bormi, yo'qmi? Sizga qo'rqadigan ham shu narsangiz bu soha bo'yicha. Shuni to'liq qilib aytib o'tasiz. Shu eng qo'rqadigan narsa, ertalab tursam Bitcoin yo'q bo'lib qolsa, yoki nolga tushib qolgan bo'lsa, eng qo'rqadigan narsa. Endi bo'larsa, xuddi Lunaga o'xshab. Lunaga o'xshab. Lunaga bilsiz, ko'rdik, investitsiya o'zingiz 00 o'sha qayerda bir yo'qolib ketishiga, qayerda bir 2-3 minut qolganda 1000 dollar bilan yakala tashaganman. O'sha 1000 dollar zaten 8000 9000 g'ani chiqarib oldi. Keyin qarang. Tak. Erishganingiz. Bu sohada erishgan narsalar. Faxrlana olasiz. Har doim o'sha narsadan sizni ko'yingiz to'q. Eng ko'p erishgan, eng katta masalan menga eng yoqadigan narsa, masalan men ozodlik olganman bu sohaga kirib. Bu sohaga kirib turib haqiqatan moliyaviy ozod bo'ldim. Keyin xohlagan oldim yoshligimda orzuim bor edi, masalan maktab paytida o'qib yurganimda ertalab shu maktabga bormasam-da dedim-da. Shu qani edi dedim. Shunaqa ish topayki, hamma uxlagan kirib ketib turgan, hamma ishlagan ketib turgan mahal, o'sha 7-8. Men uxlagani kirib ketay dedim-da. Haqiqatda shunaqa bo'ldi. Ammo bekorgaligi fikrlar, hali misli materialni demasa ekanda, qanaqa nima fikr qilsiz o'sha bo'ladi-da. O'sha yoshligimda orzu qilardim. Hamma shu ish ketadigan mahal men uxlagani kirib ketay dedim. Haqiqatda shunaqa bo'ldi. Ozodlik bo'ldi. Masalan, любой joyda qilsa bo'ladi bu ishni. Masalan, o'z kafega kirib turib, siz bilan o'tirib turib trade qilsa bo'ladi. Любой joyda davlat talamaydi, Turkiyadan trade qilib keldim. Hech kim o'zgarmadi, hech nima bo'lmadi. Joy sharoit tanlamaydi bu. Joy sharoit tanlamaydi. Prosta menga shu bitta joyda o'tirib ishlash yoqadi. O'zi masalan joy tanlamaydi. Masalan, bu ishimni ham uyimda ham qilaveraman. Prosta bitta joyda o'tirib hali bizda hammada havas bor, bitta joyda o'tirib, bitta kreslon egasi bo'lsa, o'g'lim deyshadi. Bitta orzuda amalga oshirib qo'yganmiz. Eng asosi ozodlik bo'lgan o'zida. Xo'p. Keyingi savol. Xo'p, erishgansiz shu narsalarga. Endi eng katta xatoingiz nima? Yoki-da shu bir xil payt endi hamma o'zi bilan o'zi gaplashadi, bu realli narsa. Yo orqaga qaytib qolganimda shu narsani to'g'irlardim, yoki-da mana shu eng katta xatoim bo'lgan, nima? Mayli, bu sohaga tegishli bo'lmasin. Podpishchilaringiz baribir sizga qiziqadi, siz o'zingiz haqingizda ko'p ma'lumot bermaysiz ochiqcha aytganda, faqat ish yo'nalishi bo'yicha xohlang o'sha ishdan tashqari, xohlang ikkalasini ham ayting, ishga doir. Afsuslantiradigan narsa, bu sohani ancha deb bir maktab davrida boshlamaganligim bu sohani. Maktab davrida boshlamaganligim, shuncha qiynalib yurganligim oldinroq boshlamaganligim afsuslantiradi. Keyin o'zi keyin bir hayotda bizda bilsangiz biznes qilish juda qiyin emas bizda. Bizda savdogarlar ko'p. Da, savdogarlar avlodidanmiz desa ham bo'ladi. Savdogarlar avlodidanmiz o'zi Qo'qon ham katta ipak yo'li anaqasi bo'lgan. Tarixga qaytadigan bo'lsak, ipak yo'li Qo'qondan ham o'tgan. Shu bitta hunar ham qilib qo'ymaganimizga afsuslanamiz. O'zi hozir ham kechmasib bitta hunarni egallash. Boshqatdan agar hayotim yashaganimda menimcha ishtimani o'zgartirmasdim. Chunki hammasi yaxshi o'zi taqdir bilan ketyapti deb o'ylayman. Chunki bo'lsa yozilgan narsa bo'ladi o'zi. Yaxshi ketyapti hamma narsa, Xudoga shukr. Xo'p, bu menda ham bo'lgan, men yoshman. 2004 man o'zim. Ana qarindosh urug' bu sohaga kirganingizdan keyin, ko'tarilganingizdan keyin, keyin ana odnojiniya sen ko'tarilib ketdingmi? Yoki-da menda shunaqa narsa bo'yapti, bizda ko'p proyektlar bor, ish, o'zingiz yoqasi singib ketasiz-da qarindosh urug' odnojiniya, o'zimizning milliy choyxona, o'tirishlar, og'aynilar, shu tomonlama qanaqa hozir uzilish bo'lganmi, vaqt yetkazish qanaqa bo'yapti, shu narsalar haqida aytsangiz. Ha, albatta bu narsa bo'lgan. Yana nima aytaman? To'g'risi hali bir kishi chiqib qolsa hamma yopishga harakat qiladi. Masalan, men o'zimda endi ko'tarib turgan paytlarimda masalan, mendan yaxshi pul topadigan bolalar ham kelib turib menga o'rgatyapti-da. Bo'lmasam, deb bilasiz odamlarda aqli potensialini bilasiz. Kimdir masalan, pulni pulga urishni biladi. Kimdir bironta ishni qilishni biladi. Kimdir vobshe bu ishni nima qila olmaydi. Men aytayapman-da, o'zlaring ishlaring yaxshi yo'q deyapman. O'zlaring yaxshi pul topasizlar, mendan ko'p pul topasizlar. Yo'q deyapti, sen o'tirib pul topyapsan.
Bizga shunisi kerak deyapti. Ha, buni o'ziga yarasha qiyinchilab yo'q, mana deyapti. Mana menga o'rgat, mana men senga 10 ming dollar deyapti. Davay ko'paytiramiz. Pulni ko'radi, mehnatini o'sha hisoblamaydi ular. O'zi hammalarga yaqin TikTokga ham bitta video qo'yadim. Hamma shu sizni erishgan yutug'ingizni, natijangiz bilan, mehnatini bilmaydi. Mashaqqatini bilmaydi. Hamma shu natijani xohlaydi, lekin mehnatni xohlamaydi-da. Ko'p bo'lgan. Keyin haqiqatan o'zi shu oxirgi paytlarim uyga juda ham kech keladigan bo'lib qoldim. O'sha hariga ovqatlanmaydigan bo'lib qoldim. O'sha ertalab chiqib ketaman, choy ichaman. Bizda ham xuddi shu. Shu telefon olsam, abetda o'g'lim, abet qilmaysan, kelmaysan, shu yo'g'a ishim bor. Kechib telefon olishadi. Yo'g'a ishim bor desam, nima bilan qilyapsan? Ovqatim yoqmayaptimi? Yo'q, bunaqa emas. Ovqatingiz doim menga yoqib kelgan. Men o'sha Turkiyaga ketganimda, o'sha kelgan kunimda sog'inish boshlaganman o'sha ovqatlarni. Qattaram shu hali yemayman deb chiqib ketgan ovqatlarni ham sog'inganman. Prosta hozir yosh bo'lganimizga ana siz ikkalamiz pachti bir 3 yosh farqimiz bo'lsa siz bilan suhbat qilib o'tiribmiz. Bizi o'sha obunachilarimiz ham bor. Ya'ni bizga ergashadigan odamlar bor. Demoqchimanki, bu narsa normal. Chunki siz yosh bo'lganingizda karyeraga sarmoya kirgizyapsiz. Hozir hattoki siz karyeringizdagi bitta nuqtaga ham siz kerak bo'lsa 1000 dollar, 10000 dollar pul kirgizib yuborasiz. Yoki e'tibor kirgizasiz, vaqt kirgizasiz. Lichni hayotingizga hattoki bir oddiy qilib aytganda bir yaxshi ko'rgan insoningizga ham bir oilangizdan tashqari yaxshi ko'rgan insoningizga vaqt ajrata olmaysiz. Nimaga? Chunki siz harakat qilishingiz karyeraga pul tikyapsiz. To'g'ri, sizda hozir ko'proq pul aylantirishingiz mumkin, lekin cho'ntagingizda pul bo'lmasligi mumkin. Lekin siz karyerada ketyapsiz, ya'ni harakatda ketyapsiz-da. Mana shu harakat bor ekanki, o'sha kelajakda bir nima bor. O'zi niyat nima bo'lishi kerak? Niyat umrni oxirigacha ishlash emas. Qarang, Warren Buffett mi? Ya, dollarda chiqib ishlab chiqarilgan insonlar aytganki, negativ bo'lmasin, iltimos. Yozib qo'yamiz lekin. Dollarda ishlab chiqargan o'shaligi Franklin, Franklin ishqib, Roosevelt'lar oilasidagi odam aytgan, qaysidir biri esimda yo'q. To'g'ri aytayapman, yana to'g'ri bilmayman. Qarachi, men o'zim topgan pulni egalik qilmasin, undan ko'ra 100 kishi ishlasin, o'sha 1% da menga bersin o'sha pulidan. Derdi. Jo maqsad dedi bir 30 35 dedi 40 yetmasdan pensiyaga chiqish, hali dunyo kezish, balki bir siyosiy bir ishlarda baraka bir o'zimizni ko'rsatish tur balki. Hali rejalar bor unga. Ya'ni hozir vaqt bormi? Bosaverish kerak-da. Chunki o'sha sevgan insoningizni ham siz nima qilib turganingizni tushunib yetish kerak-da, unga ham tushuntirish kerak. Mana hozir men shunaqa ish qilyapman. Hozir qilmasam bu qolib ketadi, men qolganlardan qolib ketaman. Shu Doniyor Qayumovdan gapi bor, hozir chopadigan emas, uchadigan payt edi. Chunki sizning ishingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, siz atrofingizdagi odamlardan qorni to'yadi, ish yaxshi bo'ladi. O'sha siz yetgan topib kel, kelaveradi. Albatta, siz erishgan yutuqlarga ham o'sha siz yaxshi ko'rgan inson yoki siz uyingizdagilar hamma ular ham ko'rishadi siz bilan. Choyxona, poyxona qolib ketmaydi. Mana hayron qolamanda, maktab endi mana sizga aytayapman. Menga shunaqa tuyuladi balki. Balki o'shanda menga ham normal tuyulgandir. Maktab o'quvchilari choyxona qilishadi. Zachem? Nimaga kerak-da? Mana biz sinfdoshlar bilan mana bitirganimizga bir 3 yoki 4 yil bo'lyapti. Juda kamdan-kam boraman. Ko'pchilikda siz aytgandek fikr bor. Ko'tarilib ketgan bu. Kim edi baqa? Qimmatroq choyxona. Borib qolsam, shotni to'lab yuborasizmi? Menga qiyin emas shotni to'lab yuborish. Prosta sizlar o'zlaringa ketib qolasizlar-da. Tushunasizmi? Shunaqa gaplar bo'lib turadi. Keyin eng qizig'i o'zi dadamlar ham aytishganda bitirgandan keyin ko'rishsang bu qiziq emas. Chunki bir hali ham bir xilsiz, yangilik bo'lmaydi. O'sha 1-2 yildan keyin o'sha hamma har yoqqa ketadi. Masalan, biz oldin bolalar bilan o'tirardik, masalan, domda, avvalda ko'chada yurardik. Hamma birga edi, bir bitta mahallada yashardik. Hozir bittamiz Malayziyada, bittamiz Qashqadaryoda hozir ishlayapti, dadasini ishi bilan yuribdi. 2-3tasi batta, qolgani Farg'onada, hatto bitta o'sha tarqab ketdi. Tushunasizmi? Ular bitta mahallada yashaganmiz, bitta joyda suv ichganmiz. Sekin-sekin tarqab deb turib, yana o'zlarining hayoti bilan yashayapti. Tushunasizmi? Bu narsa kerak emas. Ko'tarilib ketibsan, o'qibsan, hammaning o'zining hayoti bor. Masalan, siz pul topsangiz yoki do'stingizga shuni berishingiz mumkin yoki dolzim emasizmi berishga? Yoki siz u uchun siz karyeringiz, hayot kelajagingizni kechish kerak emasmi? Hamma o'zi uchun qiladi kelajakda. Ha, aynan. Qizlar uchun bo'ladi bu narsa. Ishingizga o'zingiz bag'ishlaysiz. Aytayapman-ku. Yoki ikkinchi yo'li bor. O'sha
qiz tomonidan negativ yoki o'sha miyalashlik emasligi uchun unga ham ish topib berishingiz kerak. Yoki uni ham bir narsa mashg'ul qilib qo'yishingiz kerak-da. Masalan, men trading bilan shug'ullanyapmanmi? Sen psixolog kursi och. Yoki sen psixolog bo'lgan. Sen masalan, psixologik yordamlar ko'rsat odamlarga. Uni band qilib qo'ysa, hamma narsa bekorchidan kelib chiqadi, bilasizmi? Ha, to'ppa-to'g'ri. Masalan, u qiz uyda o'tiribdi, ichib pishiroq-mishiroq pishirib o'tirsa ham, unchalik miyalamaydi. Bitta bekorchi bo'ldim, bo'ldi. Uje Instagram kiradi, kimandir yozishadi uje. Ha, shunaqa. O'shaning uchun hammaning o'zining hayoti bor. Keyin eng yaxshisi sinfdoshlar bilan ko'rishish, deydi bir 5 yilda emas, 10 yilda ko'rishgan yaxshi. Chunki hamma o'zi o'zgargan, uylangan, kim qatdan bir-birining hayoti qiziq. Bir-birining hayoti qiziq bo'ladi. Yangi bitirgan bolalarga masalan men maslahat beraman shu xonani. Bu sizning fikringiz, hozir aytayotganlaringiz. Balki mana to'g'ri, mana maktab paytida borganman, balki menga o'sha payt to'g'ri, men o'shani to'g'ri tushungandirman. Lekin hozir bunday qaraydigan bo'lsangiz, ay deysiz-da. Nima bor? 16 yoshli bolaga choyxonada Fredis-da ishla deysiz-da. Nima ko'ra? Choyxona qiladigan payt emas. Choyxona qiladigan payt emas. Hozir o'rtoqlaringizga ham masalan, bu sohani o'rgataman desangiz, buje o'rtog'imku deb turib, ay deydi. Masalan, nechta o'rtoqlarimga bepulga shuni o'rgataman deganman. Haligacha boshqa narsa qilib yurishdi. Hali nima desam ekan, tekinga bergan narsangizni qadri yo'q. Ular qadri yo'q. Tekinga qadri bo'lgan YouTube da o'rganardi. Yo'q. Hamma odam shunaqa demoqchi emasmi? Masalan, YouTube dan o'rganadigan, masalan, samouchkalari bor, ya'ni o'zi shaxsan rivojlanadigan odamlar bor. Kimdir miyalab o'tirish kerak, olib kelib turib, mana o'qib ketish kerak. Mening fikrimcha boshlab olishga, qiziqtirishga lekin davom ettirishga bo'lmaydi. Nuqul chalkash yoki hamma baribir tekinga bergan narsani qadr yo'q dedingiz. Kursi bo'ladi o'zini ham har bittasini. Hammasi har xil bo'ladi. Hamma narsa o'zi bilim uchun to'lash kerak pul. Da. Masalan, bilim uchun agar bepul bo'layotgan bo'lsangiz, masalan, buni bepul ko'rakdamisiz, siz baribir ham to'layapsiz. Nima bilan to'laysiz? Vaqtingiz bilan to'layapsiz-da. Bilim uchun bu yaxshi doim investitsiya bo'lgan. Bilim uchun odam nima desam ekan? O'zidan qizg'onish kerak emas. Bizda ham shunaqa holat bo'lgan. Biz administratorlar juda qiziq voqealarga boy odamlardan administratorlar. Bunday gaplashib o'tirsangiz, odamlarda ajoyib-ajoyib savollarini eshitib qolasiz. Aka, pasportda sochim bor edi. O'zim hozir sochim kaladi. Registratsiyadan o'tishga xijolat bo'layapman. Shunaqa savollar tushadi. Endi xafa bo'lmaymiz. Odamlar haqiqatdan sodda. Bu narsalar bilish xohlashadi. Keyin yana bitta odam yozgan. O'zim shaxsan kechqurun tekshirib o'tiraman-da, administrator nima qilishyapti, ishlashyaptimi yo'qmi yoki qiyin-qiyin savollar bo'lsa, yozib qo'yishar guruhga, aka mana shu odam shunaqa savol berdi, men tushunmadim. O'z javob berib oling dedim. Kiraman, golis tashlayman, o'zi bilishadi. Qarasam, hali odam so'rayapti. Aka, qarochi, men bu sohani maqsad qildim, sizni ko'rdim. Shu haqiqatda maqsad qildim, men shu sohani o'rganaman. Aka, men sizdan o'rganaman deyapti. Gap yo'q deyapman. Faqatgina lejam anani qadrlab yubormayman, mendan ham kuchli odamlar ham bor desam, yo'q aka, men siz yoqdingiz aka, men sizdan ham bo'lmoqchiman, maqsad qildim aka, o'rganaman shu sohani. Aka, nech pul deyapti. Mana bir summani aytdim. Desam, aka, qimmat ekan. Ko'rasizmi? Arzimagan bitta pulga odam maqsadidan kechib oldi. Yo, jitcha yana gapirganda mayli berib yuborardim shundoq. Prosta odam maqsadidan kechdi-da, qaysi turib pulga. Qanchadir pulga. Bu maqsad bo'lmaydi o'zi. Puldan qo'rqadigan inson harakat qilaman degan odam doim maqsadi bor odam puli yo'q bo'lsa tekinga ham o'rganadi. O'zingizni qiyosingizni qilsa bo'ladi. Kimni sizni qanaqadir kasbingiz bormi, foydasi tegsa u odamga foydasi tegadi. Bizda ko'p bo'lgan. Masalan, aka, pulim yo'q. Lekin men shu Qo'qon shahridanman, xizmatingizni qilib beraman aka. Bo'ldi, kelingmi? U qiling, bu qiling. Abaqda chi yugurgan, bunda o'tirmaydi-ku. Quruqdan quruqqa qadri bo'lmaydi. Shunaqa. Undan ozgina ugina, sizdan bugina. Masalan, men vaqtimni sarflayapman odamga. Uni o'rniga men boshqa narsa bilan shug'ullansa bo'lardi. Bo'lgan shunaqa bo'ldi. Kelishgan, keling degan, mana ofis mashinaga keling. Ha, aytdi, latta bor, shuni metlar artib qo'ying deyman. Metlar artib qo'ying, o'qing, xizmatingizni qilaman dedingizmi endi? Gap yo'q. Qilgilar bor, aka, lib bo'yishingizni qilaman. Bo'lgan shu, zo'r treyder bo'lib ketgan bo'ldi. O'zlar savdolar qilishgan. Abaqda qarashgan, o'qilishgan. Bo'ldimi, qilib bo'ldingizmi? O'tiraymaydi-ku. Daftarda oling, yozing mana uni. Xullas, bunaqa vaziyat. Mana grafikda oching. Har doim ham pul emas. Bu narsa.
Keyin yana bitta ajoyib. Birinchi siz bilan rasmga tushgan odam eslaysizmi? I to'g'risini ayting, odam ichida bo'ladi menda, rost menda bo'lgan Jizzaxga borganimda birinchi rasmga tushgan juda xursand bo'lganman. Ish yana ichimda narsa qaynagan, faqat o'zim bilaman u narsani. Endi qo'ldan kelgancha silavaringiz yetsa, agar tushgan odam eslaysiz, aytib bersangiz. Birinchi tushgan odam va keyin to'g'risi nimani chusvit qilgansiz? Ili sizda hech narsa bo'lmaganmi? Rasmga tushdi, bo'ldi. Yo'q, bo'lgan albatta bo'ladi. Yulduzlik kasali dedi ona. Ha. Adashmasam birinchi men ular rasmga tushgan odam kim edi? Tanish bilishdan tashqari. Yo, tanish bilishdan. Begana, qirt begana odam bo'lgan. Birinchi men ular rasmga tushgan odam bo'lgan. Qarochi, mayli, ismini bilmaysan, qatta bo'lgan u narsa. Bizda Benasi degan kafe bor. O'sha yerda ikki kishi kelishgan, qattan nur kelishgan. Qattan nur kelishgan, bitta masala bo'yicha kelishgan. O'shanda rasmiy tushib olishgan men bilan. Keyin ko'chada ketib turgan Toshkentda bo'lgan, Skverda bo'lgan. Oilalar aylanib yurib turganimizda ko'rib qolishgan meni. "Ey aka" deyishgan, "Uymansiz taniyman, akasi ustoki sigaret chekib turadi o'shanda. Akasi ustoki, aka bu subu" deyishdi. Keyin asam buziladigan ko'pchilik meni ismim noto'g'ri aytishadi. Yoki Odil aka deyishadi, Tohir aka deyishadi. Biz aslida emas, Tohir Malik ismi. To'liq ikkita ism emas, bu bitta ism, bu bitta buyuk yozuvchi taxallusi. O'shanda rasmiy, o'shanda aka rasmiy tushib oladi deganmi? Keyin o'sha yerda men ketdim. Endi men oilaviy aylanib yuribmiz. Qaraganim yo'q telefonga. Raskorchi 1 soat o'tyapti. Bitta kirsam Instagram bitta kirgan bo'lsa, ustoki atmetkada turibdi. 3 kishi ko'rib qolgan, videoga olgan. Ana akamizdan zvezda bo'lib ketibdilar deb. U bilan ham qo'ygan, akam bilan ko'rishib qoldim, bo'lsa bo'l deb turib. Keyin ikkita video kelyapti. O'sha chetdan olinganda, tushunyapsizmi? Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. O'shanda haqiqatdan uydagilar ham hayron bo'lishgan. "Yesam, sen bilan ko'chada yura olmaydigan bo'libdi-yu" deyishgan. Endi kemaram aytganmanda, kepka kiyib yuraman shekilli endi. Keyin tikda gaplar ham bo'lgan keyin. Hamma nima? Baribir ham viloyatlisan-da, borgan joyingga skverga ham borasan degan. Endi ko'rmagan bo'lsa nima qilish kerak? Borish kerak, ishda aylanish kerak. Xursand bo'lganman birinchidan haqiqatdan. Xursand bo'lib turib, keyin sal odam ne kibrlanishga, kibrlanishda qanga fikrlar kelgan deganman, to'xta deganman. Sen aktyor emassan. Sen oddiy bitta odamsan. Xulosa seni ko'rib qolishdi xolos. Xudoga shukr qildim. Hech kim masalan yomonlamadi, hamma xursand bo'lib, aka maslahat so'rab, ikkita odam maslahat so'ragan ekan, nimalarga investitsiya kiritsam bo'ladi shekan. O'sha javobni olishgan. Odamlarni oldida yuzingiz bemalol yorug', to'g'rimi? Hech kimdan ana qo'pol qilib aytganda yeb qo'ygan joyingiz, xudoga shukr, uyaladigan joyingiz yo'q. Xudoga shukr, yo'q. Hozirgi kungacha bo'lmagan bu narsa. Xudo xolasa undan keyin ham bo'ladi. Gapingizga bemalol javob bera olasiz kameralarimizga qarab. Bemalol gapimga javob bera olaman. Xudo xolasa bundan keyin ham bizni yeb qo'ygan joyimiz bo'lmasin, xudo xolasa. Undan oldin ham bizda bo'lmagan. Biz hammaga ochiqmiz, pretenziyalar bo'lsa bemalol kelib shu Qo'qonda, mana ukamizni top kelishdi. Qo'qonga kelib, libo pretenziya, yoki men ko'chada birontasi bilan ko'rishib qolsam, libo pretenziyani qila olaman. Hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Qarang, Tohir Malik aka, nimaga boy ham aytdim siz bilan o'zimiz gaplashganimizda ochiqcha turamiz. Nimaga yopiq guruhda endi men podpishchik bo'lib aytdim. Signalinglar boshqa kanaldan bir xil keladi. Endi bu hazil tariqasi aytdim. Menga Instagram sahifamda Tohir Malik akaga ko'rishamiz, shunga savol beringlar deganimda menga yozishdi. Endi to'g'ri bu negativ fikr. Nimaga sizlar bitta odam Bitcoinga signal bersa, menga ham aytadi. Biz qo'shilganmiz Tohir Malik akaning Ustoking kanaliga yopiq guruh. Nega sizlarniki bir xil degan savol keladi. Va yana shunaqa savol keldi. Nimaga hamma treyderlarni yopiq guruhi bir xil? Hammasini tili bir yokida ular rus guruhidan o'g'irlaydimi deydi. Nimaga bu? Nima deya olasiz bu gapga? Fikringiz. Fikrim. O'zim isbotlab berishim mumkin. Kriptovalyutalar qiroli Bitcoin bo'lganligi uchun hamma kriptovalyutalar 98% kriptovalyutalar hammasi Bitcoin orqasidan yurishadi. Va mana shu Bitcoin harakatlanganda kimdir un bilan birga harakatlanadigan, ya'ni Bitcoin ozgina o'sib qo'ysa, katta o'sish beradigan kriptovalyutalar chiqib qoladi. Masalan, kimdir oladi, shu narsani ko'rib qoladi. Men ko'rib qoldim, yopiq guruhimdagilar tashadim. Masalan, ukamiz ko'rib qoldilar, masalan, birjada o'tiradilar bular ham.
Bu narsa bilish qiyin emas. Men o'zim videoda ham ko'p ko'rsatganman. Bitcoin bir xil tushadigan, Bitcoin biriga ko'tariladigan signallar. Hech kim rus gruppalardan o'g'irlamaydi. O'g'irlagan bo'lsa, endi bu o'zining ishi bo'l, albatta. Tradingni o'rgatish hamma joyda bir xil. Uni hech qanaqangi 1000 dollarlik kurs yoki da bir 2-3 ming yoki 5 ming dollarga 3 kunga men kurs oldim degan gaplar bu xatoda bu narsalar. Haqiqatda sizni kiydirishgan bo'lishadi. Chunki tradingni o'rgatadigan eng qimmat kitob ham yetta bir 50 dollar yoki 100 dollar bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu qimmat narsa emas. Ya'ni bu narsani o'rganish qimmat narsa emas. Siz aksiya bilan ishlaysizmi, kriptovalyuta bilan ishlaysizmi, xolis neft bilan ishlaysizmi, hammasida savdo qilish bir xil. Ya'ni indikatorlar bir xil. Yoki da o'sha patternlar hammasi bir xil. Faqatgina ma'lumot olish manbai boshqa. Masalan, neft bilan ishlaydigan bo'lsangiz, siz o'sha geografiyani ko'proq o'qishingiz kerak, yangiliklar bilib turishingiz kerak. Agar kriptovalyuta bilan ishlab turgan bo'lsangiz, siz IT yo'nalishini ko'proq o'qishingiz kerak va o'sha kripto news'da nimalar bo'lyapti, Elon Musk nimalar qilyapti, shularni bilib turishingiz kerak. Aksiya bilan ishlab turgan bo'lsangiz, Forbes, o'sha New York Times o'shlarni o'qib turishingiz kerak. Ya'ni hamma yoqda bir xil ishlanadi. Forexda ham xuddi masalan kriptovalyutani o'rganib turib, bemalol Forexda ham savdo qila olasiz. Faqatgina shu nima desam ekan. Pulni miqdorida farq bo'ladi. Chunki kriptovalyutada 50 dollar va 100 dollar bilan ham kirsangiz bo'ladi yoki 10 dollar bilan kirsangiz bo'ladi. A Forexda bunaqa kira olmaysiz. Katta summa kerak bo'ladi unga. Qarang. Shaxsiy savol faqat sizga berilyapti. Sizning fikringiz siz faqat Binance bilan ishlaysizmi yo boshqa platformalar bilan ishlaysizmi? I yana bitta savol, nimaga aynan siz Binance tanlagansiz? Nimaga Binance savdo qilasiz? Binance bilan ishlashimi asosiy sababi uni xavfsizlik jihati. To'g'ri, Binance ham hakerlik hujumiga uchragan bir marta. Lekin boshqa kripto birjalar juda ham ko'p shipirib chiqitishgan ularni. Keyin Binance bilan ishlashimi sababi bilsangiz, o'sha Rossiya bilan yaqinda Ukraina urush bo'ldi. Shu urush bo'lganda o'sha Kraken, yana qaysi turibdi birjalarda Rossiyani fuqarolarini pulini muzlatib qo'yishdi va Ukrainaga shot ochib turib, Ukrainaga jo'natib yuborishdi pullarini. Tasavvur qiling, u odam vobshe bir Putinni yoqtirmas u odam, yoki bir urushga qarshidir u odam. Tap uyg'onyapti, puli yo'q. U mehnat, u 20 dollardan bir zo'r 200 dollar qilib olgandir u pulni. Yoki bir 2000 dollar qilib olgandir, pul yo'q. Binance ham xuddi shunaqangi, u ham aytdi, sanksiyalar to'g'ri qo'llayman dedi. Lekin men pulni muzlatib qo'yib turib, u pulni Ukrainaga o'tkazib yubormayman dedi. U prosta muzlaydi va qandir ograniченияni qo'yib qo'yaman, bank P2P da banklarga qo'yib qo'yishim mumkin ograniченияlar dedi. Demak, o'sha Binance tanlagan xavfsizlik jihatidan, keyin har xil mana shunaqa siyosiy o'yinlarga aralashmasligi uchun keyin interfeys ham oddiyroqda, soddaroq, qulay-da. Qulay. Keyin anaqasi bor. Masalan, siz kriptovalyuta olib sotganingizda ozgina miqdorda 2 sent, 3 sent qolib ketadi, bilasiz, to'g'rimi? Ularni yig'ib turib, o'sha kripto pul BNB'ga o'tkazib yuborasiz, to'g'rimi? Yig'ib turib. A boshqa kripto birjalarda bu narsa yo'q. Ya'ni u anaqani o'ziga o'tib ketadi. To'g'ri, Binance qimmat, masalan, komissiyalari katta boshqa birjalarga qaraganda, narxlari ham qimmat. Lekin o'ziga yarasha. Lekin o'shanga yarasha ishlaydi ular. O'shanga yarasha hali xitoylikmi, CZ, o'sha ishlaydi o'shanga yarasha. Xo'p, yana bitta sizni gaplaringizdan ko'p hate uchragan. Men o'zim ham boy sizga aytdim. NFT ni yomonlaganmisiz? Nimaga NFT ni kelajak NFT haqida salbiy fikr bildirgansiz? Nimaga sizga u qanaqadir yomonligi bormi? Ochiq gapiramiz. Yo, NFT da yangi yomonligi yo'q. NFT boshda chiqqanda haqiqatan to'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bu sistema haqiqatan shunaqangi lahatronlashdiki, o'zi to'g'ri va noto'g'rini bilmayapsiz-da. Bitta sxema aytib bering. Gap isboti bilan bo'lsin. Bitta sxema. Qanaqa odamlar aldayapti sxema? Masalan, yo, sxema yo'llar ko'p o'zi. Xo'p, bittasini. Masalan, men NFT ni o'rgataman deyapman. NFT ni o'rgataman. Bepulga o'rgataman NFT ni. Chizish, registratsiya qilish, pul kirish, o'zi eng asosiy 3 ta ish bor. Chizish, uni NFT to'g'ri yasash, registratsiya qilish, keyin Ethereum tiqishda o'sha registratsiya uchun. O'rgataman hamma narsani, sirlarni o'rgataman, ikkita ma'lumotlar, kanal ochyapman, ma'lumotlar tiqyapman, mana NFT, mana unga sotildi, mana NFT shuncha sotildi, mana uni narxi tushib ketdi, mana u o'sha lahatronlashdi yoki bir soxta ekan deb chiqaryapman. Xolislar o'rgataman sizlarga. Bo'ldi. Hamma ha, albatta, hamma tekin narsa hamma ha deydi. Tap-tap ketadi-da,
Bol dedi. Obuchenie chiqaradi. Chiqarib turib. Keyin o'zi yasagan NFT'larni boshqa akkauntga yuklab turib, shu sotadi. Mana shu NFT'da o'sib ketadi. Qaranglar dedi. Tarixida 20 dollar bo'lgan, buni 50 dollarga sotib olasiz. Bu yana o'sadi. Prognoz qattan berishadi, prognoz. Men prognoz beraman. Qattan prognoz berish mumkin NFT'ga aytingchi. Biron to'g'ri mashhur odam yoki masalan Snoop Dogg chiqaradigan bo'lsa NFT, uning haqiqiy deymi? Chunki u Snoop Dogg chiqaryapti uni. Chichkasi bor. U o'zi e'lon qiladi, mana u haqiqatan o'zingiz ham deb olib turib, bu Snoop Dogg yasaganda deysiz-da, yoki deb bir masalan Biden qilib qo'ygan yoki Trump qilib qo'ygan buni YouTube'ni chizib qo'ygan deysiz, Trumpning qo'li bor deysiz-da, haqiqatan kolleksioner, mashhur odam u, kolleksioner narsa bu. Yaraydi. Yaraydi. Bu narsa yaramaydi. Tushunasizmi? Bu kiydirishda bu. Kiydirib, narxda u oladi, bu oladi, bunga kiydiradi. Keyin oxiri tapitib oxirgi odam loh bo'lib qoladi. Yana nima qilishadi? Sistema qaray. Sotadi boshqasiga. Sizlar deydi, 50 masalan 20 dollardan 50 dollarga olinglar. Qarochi 50 dollarga olinglar, buni narxi 100 dollarga chiqadi. Tap 100 dollarga chiqqandan keyin ular narxni 100 dollar qo'yadi. Yana ko'tarib. Yana yig'ib oladi. Yig'ib olib turib, ko'rdilaymi, oldimi sizlardan deydi. Endi qarochi bu hozir chiqishi mumkin shunchadan narxga. Chiqqandan keyin sizlar olib qo'yinglar, uni 1000 dollardan sotasizlar deydi. Bitta oshirib tap tashlab yuboradi. Yoki-da ikki tomonlama qarochi loh qiladigan usullar ham bor. NFT shunaqa deb gapirib chiqishadi. Tapida auditoriya yig'ib turib, yopiq guruh qilishadi. Katta ham ularda ham xuddi shunaqa. Ham pulini ham olyapti, ham NFT'sini tiqyapti. Qalay? Любой бизнес хорошо. Бизнес рейтинг 2022. Бу энди тушунганим бу нарсани. Йо, бу яхши ишлайдиган балалар ҳам борши керак. To'g'ri aytdingmi? Hozir men NFT chiqarmoqchi edim. Endi chiqarmayman. Yo, endi Samandar ukamiz o'zlarini NFT'larini chiqarsa, masalan, Mika Samandar qilib chiqarsalar, bu avtorski bo'lib qoladi. Men o'zim NFT'm biz gaplashdik-da, men so'radim, o'zim NFT'm chiqarmoqchiman, men brand yuzasidan, to'g'ri, sotishman mumkin. Keyin fikr chiqdi, o'ylagandan keyin shuncha mashhur traderlar odamlarni aldayapti. Siz qo'ying, sotmang dedi-da. Xo'p, mayli. Qarang, endi sal tema ketib qoldi. Jiddiylashmaymiz. Shu sohada ishlaydi, ishlayotganlar kim yoqmaydi, to'g'ri? Qanday? Kim yoqmaydi? Endi nimaga yoqmasdi mumkin aytingiz? Yo, qarang. Kim aytasiz? Masalan, traderlar aytasiz, mashhur traderlar. Yo, men kim aytyapman? Men siz ayting, kim yoqmaydi sizga? Yoki chisti mana aldayapti deb ayta olasiz. Chisti aldayapti deb. Yo'q, yo tutib olganingiz yoki qarang, bitta mayli nomini aytmang, bitta manyor qilganini ko'rdingizmi? Tutib olganlar ko'rganmiz. Bitta misol keltirib bering. Rentkarlar minganlar ko'rganmiz. O'zimniki deb turib. Equinoxlar ko'rganmiz ko'p. Malibu 2lar ko'rganmiz. Keyin yamni chiqib qolgan, bu xatolik bo'lgan. Haqiqatan chunki bu odam bunaqa qilish kerak emas edi. Keyin aytaman. Ko'p tutib olganmiz. Nima bilan tutib olganmiz? Qarang, yana bitta. O'zi bizda bitta selection deb komitet bor edi. Ikkita bola olib qo'yadi. Shunday ko'vlagani, qiziqishga. Bilaylikchi nima bo'layapti ekan bu dunyoda. Shu chiqqan, rentkarlar chiqqan, yo bu yoqda videolar chiqib qo'ygan. TikTokda popularda chiqib qo'ygan. Endi uni biz qilmaganmiz-u, kimdir qilgan, shuni chiqib qo'ygan. Axir atashadi dushmanlar chiqib qo'ygan. Qancha-muncha kompromatlar yig'ilib qolgan bizga, screenshotlar, odzivlar to'g'rog'i, realni odzivlar kelib qolgan bizga. Shunaqangi odamlardan kimdir yomonlashga to'g'risi haqqim yo'q. Prosta o'zim uchun bilsam bo'ldi. Lekin mana hozir yopiq guruh ko'p to'rsin aytish kerak. Juda ham ko'payib ketdi trading bo'yicha. Biz yaxshiga ham chiqamiz, yomonga ham chiqamiz. Aytmoqchi bo'lganim, shu kurs sotayotganlar, shu sohani boshlayotganlar, mayli 1000 ta podpisichiga bo'lsin, kurs ochsin, shu sohani ular rivojlantirishga yordam beradi deb o'ylaysizmi? Bu sizni shaxsiy fikringiz. Mani fikrim bo'ladigan bo'lsa, men ham aytmoqchiman. Menimcha bu sohani to'g'ri o'zi ham kurs sotib pul ishlash mumkin, biz ham sotamiz. Lekin bir xil pastyanni kurs sotadi. Men kriptovalyuta sohasini rivojlanishiga yordam beradi deb o'ylayman bu narsani. Siz nima deb o'ylaysiz? Yo'q.
Ben oylamayayım, bu fikirde mesela. Ne mi hocam? Çünkü karem. Birinci kurs atıp, pul kalış, bu trading mesela hoca. Bu hoca başka neyse. Lekin orgeti aldık o. Ya doğru orgeti yaptı. Uzak aladım şu işte. Bu sahte uktuçuluydu bu. Bu maslaha berib turib qamasliydi deyiladi bu narsa. Bu narsa bilasizmi? Bu narsa o'z yahudiylarda bor-da bu narsalar. Bironta narsa ana bironta ishni boshlamoqchimisan deydi. Bironta ishni boshlamoqchi bo'lsa ham bironta sizga maslahat berib ko'r deydi. O'sha narsa o'xshasa qilsan ham qil deyishadi. Bu narsani qamasdan turib birinchidan qarang, yopiq guruhda olgan odam olganingizdan keyin bu mas'uliyatda o'sha menda masalan 1200 ta odam o'qib turgan bo'lsa, hammasi meni mas'uliyatimda. Menda bitta negativ fikr kelib qolgan bo'lsa, men uje menda qanday desam, asabiylashib boshlanadi. Nimaga odam nedovolni deyman? Shuncha problema deymanda, chunki men jon jahdim bilan tikkan, masalan, o'rgatib turgan narsamga yoki men yaratgan narsamga, qani yaratgan emas, sana şu derecede ab çıkan, ustalking narsam ki, menga taş atılı yaptı. Demek ki, sebebini, ben sırada umurla uğraşmıyım mı? Demek böyle yaptı sebep. Demek böyle. Bence şu narsız böyle mi? Ben yapı gruhumda bağırlar, böyle şeyde, ben dersleri tiz anlaştırıp durma. Çünkü dersleri kabul edemem, bir de tuğul derim ben de, bir de kariyeme, çok da yakma yaptı. Çok da meşgide kendim, meşgide notoru yapıp durdum. Bu videoda kadar koşmayacağım, koşmayayım ben. Koşmayayım ben deyim ben de. Yine başka bir video dersleri teyirleyeme, yine joylayma. Prosta ben uzun trade kıyamam için, ben dersle kop giderim kopunca. Şimdi asma, ano sahte uktuçilik. Hakkında gelirse Robert Kiyosaki'de bayağı da kembağalatta diye kitabı vardı. Uşanda sahte uktuçilik hakkında gelir bu tiki kiyam oşetti. Çünkü demek sahte uktuçilik ne mi asıyor mu sahte uktuçilikte? O adam işte ben bilmiyordu, sizce mesele kat birerdi. Yani şimdi asma, siz vaziyet ki çünkü diyor musunuz? Siz vaziyet ki şu ediyor musunuz? O işleme haber almadı sizce. Sahte uktuçiler bizde kub. Bizde adi mekteplerden sahte uktuçiler var. Sebabı, onlar aile gücü oturuştu etti. Çünkü aslında, mesela business traininglerde, Ali, sahte uktuçiliği de mesela ne yoksa demem. Bitti vakıya bağırdı. Mesela orkali, karaca, bitti ormanda ayık bağırken de. O şey ayık, business training oraya getirken. Ayık hafızlı training oraya getirken. Bugün aldığı kuyolla gitti, ayıkta aldığı. Gitti de biz borulardan, karaca can getirdi borulardan yem bol olarak. Şu biz gitti yol örgat. Şu biz anaka kılıyla, kutkarıyla uzumuzu borulardan. Yem ulu gitti yaptı, yani ki ayık training oldu durlar ya. Karaca dedi, bula silahma dedi. Silah da yaptı, borudan korkmasını kere. Boru silahdan korkuş kere. Ki, kaysa hayvan, mesela boru yoki yirtqich hayvon kelgan o'zini himoya qila oladi. Tupratikonlar debdi. Sizlar ham tupratikonda qanday bo'lishlaring kerak debdi. Quyonlar xursan yugurgan dalalarga, o'sha o'rmonga yugurib turib, endi biz tupratikon bo'lamiz, tupratikon bo'lamiz. Ye to'xtadi debdi. A biz tikonimiz yo'q debdi. Biz qanday tupratikon bo'lamiz? Ayiqda olib borishdi. To'xtadi debdi. Biz tupratikon emas, biz ignalarimiz yo'q. Boshqa maslahat berilsa, endi bu sizlar ham bo'laring debdi. Masalan, yo'lda aytdimmi debdi. Borib olish o'zlaring qo'llaringda. Xolasini igna o'stiringlar. Soxta o'qituvchilikda tushunyapsizmi? Buni mas'uliyati bor. Buni mas'uliyati bor. Siz o'zingiz signal bermasangiz yoki boshqasidan olgan bo'lsangiz, siz o'z auditoriyangiz bilan unga qarab qolyapsiz. Bu signal bilan ishlaydigan yoki bir nima deydi, boshqalarni ko'chirib turib o'zi ishlamaydigan odamlar ular brendga ishlamaydi. Ya'ni bizda hozir Ustokinda obuchiniyadan tashqari boshqa narsalar maqsadlar ham bor. Ya'ni ko'ryapsiz? Agar bizni qanchadan beri kuzatishni boshlaysiz, agar sir bo'lmasa. Reklama Doniyor Qayumovdan keyin. Doniyor Qayumovdan keyin. Ko'rasizmi? Biz undan oldin ham biz 6 oy ishlab turgan joyimiz bor edi. Tushunyapsizmi? Undan 6 oy oldin biz вообще boshqacha holatda edik. Hozir boshqacha holatdamiz. Biz brendga ishladik-da. Ya'ni Ustokin, oldin Ustokin kim bu? Nima u? Nima u? Nima u deyishadi? Hozir o'sha Ustokinda yani bizde o'sha kelajakda maqsadlar boshqacha. Kelajakda buni ham yana rashirinni qilish. Boshqalar bizga qarab qolsa, eng aytsam sizga tradingni rivojlantirishga nima eng zo'r sabab? Yordam berish mumkin. Bu konkurentsiya. Masalan, bizda o'g'irligan odam bizga konkurentsiyalar qila olmaydi. To'g'rimi? Chunki mendan o'g'irlayapti, u bir yangilik qila olmayapti. Sizga foyda bo'lishi mumkin.
Yo, foyda ham o'zini o'zi ha, o'zi hurmat to'kilishi mumkin o'sha odam. Bitta odam chiqib olib turib, bitta yaxshi bola chiqib olib, tasavvur qiling, yaxshi bola chiqib olib turib, masalan, oilasi hurmati bor insonlar, uni uyidagilari chiqib olib turib, men trejim o'rgataman, bo'lsa bo'layapti-da. Buni tanishi mana guruhimda bor. Unga qo'shilyapti. Qo'shilsa, menda bor narsalar. Chislo odamdan qarab chiqsa, men oldin qo'yganman bu narsalarni. U uyalib qolmaydimi odam? Uyalib qoladi. Ko'pchilik yana nima bo'ladi? Trezingning orqasida kursi qo'shiladi, bloklab qo'yishadi. Bizni brendimiz ko'p emas, ko'p marta ishlatishgan. Ustokin deb turib, ikkita odamni aldab ketishgan. Tosh bizga ketyapti. Brend bizga buzilyapti. Surxondaryolarda kurs sotishgan bizga. Surxondaryoda bitta joyda joy ochilgan ekan, Ustokin Trade deb. Aka ofisinglar bor ekan, rasm tashlashgan. Biz borganmiz u yerga, urush qilganman. Chunki mana brendim sotilyapti, albatta deb. Nimaga? Ayo, aka biz o'rgatyapmiz. Men katta garantiya olishim mumkin, chaqsa, pravilni o'rgatasan, to'g'ri o'rgatasan. Ertaga biror nima bo'lgan bo'lsa, nida bo'lsa bo'lgan bo'lsa, senga emas, menga keladi odamlar. U odamlar o'sha meni malitsionga o'tadi. Malitsion ketyapti bitta. Shuning brendni xushro'q bo'lish kerak. Keyin mendan ko'chirilgan so'ng, menga konkurent bo'la olmaydi. U qachon konkurentsiya bo'lishi mumkin? Qachonki esa rivojlanish, o'zi konkurentsiya rivojlanishni topib keladi, bilasiz. O'zi bilasiz, Turkiyada men bitta narsa ahamiyat berdim. Davlat bir nima rivojlantirishga pul ajratmas ekan. Ya'ni meditsinani rivojlantiramiz, uni va ta'lim rivojlantiramiz, pul ajratmas ekan. Turkiyada. Turkiyada. Tadbirkorlar bergan bu, buni hamma narsani polni rulni tadbirkorlar berishgan. Tadbirkorlar bir-biridan o'taman deb, mana boylar ham bir-biridan o'taman deb raqobat qiladi. Mahallani obodonlashtirib yuborishadi-yu. Raqobat o'zi erkin bo'lgan bo'lsa, tadbirkorlar qo'lida bo'lgan bo'lsa, ya'ni bir-biridan qaytarish bo'lmaydigan bo'lsa, u o'zi rivojlanishni boshlaydi. Ya'ni agar masalan, trading sohasini rivojlantirmoqchi bo'lganlar, avval o'zini ya'ni o'zi individualni bo'lish kerak. Masalan, blogerlarda ham bor-ku. Bironta mavzuni olib chiqaman desa, "Ya'ni o'qib bo'ldi, biz qilmaymiz" deydi. Boshqa narsa olish kerak, boshqa kontent olish kerak. Izlanadimi? Ya'ni o'zi sam passiva rivojlanyapti bu narsa. Ya'ni bu sohada ham shunday bo'lish kerak. Masalan, men yomonlamish emas. O'zimni gapirish emas. Uni ustoki buni qilib chiqdi. Biz boshqa narsa qilib chiqishimiz kerak. Ya'ni biz mana darslarda bu narsa bor ekan. Biz undan ham yaxshi. Boshqa narsa qidirishimiz, ya'ni vaqt komissiyani 10% deyapti, biz 5% qilib yo'lini topishimiz kerak. Shunday qilib izlanish kerak. Va shunda konkurentsiya bo'lib turib, konkurentsiyadan o'zi rivojlanish paydo bo'ladi o'zi. Fikrim o'zim. Qarang, Ustokin brendiga qayg'uryapsiz, gapiryapsiz. Haligi o'zimiz gaplashganda ham bu meni jigarim, oilamdek bo'lganda o'zsiz. Qarang, qiziq, Ustokin qayerdan qayerga kelgan? Shu savolni boshda o'z bermoqchi edim. Ustokin, misol uchun men o'zim aytaman, MK Binance bo'ladigan bo'lsa, mana MK so'zi hech qanaqa ma'noni anglatmaydi. MK deganda men tushunishim kerak, Samandar. Binance u yo'nalishim, MK bu Samandar, mana litson paydo bo'lish kerak. Bu mana maqsadim qo'yilgan MK Binance, MK Samandar shu. MK bu men. Ustokin qayerdan bu g'oya kelib qolgan? Kim nomni yaratgan? Ustokinda aytaym, o'tirib-o'tirib topib qo'yamiz. Qarang. Birinchi men kriptovalyutalar izlanib turganimda, bilsangiz, tokenlar kriptovalyutaga qarab yuradi. Biz dedi token dedi. Biz O'zbekistondamiz dedim. O'z qo'shib qo'ysa nima bo'ladi? Ya'ni bizni tokenimiz tipa O'zbekistonga qarashli. O'z token qilib chiqardi. Shunday kelib chiqardi. Boshqa hech ma'no yo'q bunda. Ya, qanday desam ekan? Ma'nosi shundaki, biz shu O'zbekistonga qarashli treyderlarmiz. Shu ma'noda. O'zbekligimiz, bekligimiz. O'zbekski treyderi. Volki Sulitsa Toshkentda. Qarang, endi blitz savol desa ham bo'ladi, endi qisqacha savol, tez javob berib o'taring. Bitcoinga endi ko'p savol keladi. Bitcoin eng katta qilgan investitsiyangiz. Yoki de bitta bitcoin sotib olganmisiz? Bo'lgan. Hozir ham portfelimizda tak. Kecha 5 ta bo'ldi. 5 ta bitcoin. Tushganda olib qo'yib qo'yadi. Keyin qarasam sizga yana o'sishga yaqin olib qo'yaverib, ortiqcha pul chiqib qoladi. 5 ta bitcoin. Sizning fikringiz bo'yicha bitcoin bu yil qanchagacha ko'tariladi? Har yili savol bu. Har yil emas, har bitta odamda promoverlaringiz bordir. Endi o'kishib siz ham
jig'izga tegmasligi uchun bitta qilib общий kadrga yetib o'tsangiz, Bitcoin qanchagacha ko'tariladi? Shu savolga nima javob berish kerak, nima javob berasiz siz? Shu xudo xohlasa, Elon akamiz aytganda, 74 mingga chiqadigan bo'lsa, unaqa Bitcoin to'xtatib bo'lmaydi. O'zagida 120 ming, 110 mingni uradi. Xudo xohlasa, bu yil urush kerak. Chunki bu narqasidan masalan portfel berganman, o'sha portfel chotki bo'lib ketadi. Sotmaylar hali portfelni. Xudo xohlasa, endi qarangda bu savolda bilsangiz, har yili nima desam ekan, har yili bu gap chiqadi. Bitcoin bu yil nimaqa bo'ladi, Bitcoin bu yil nimaqa bo'ladi. Deyishadi. Buni kim aytishadi? Chet ellik odamlar ko'pi nimaga aytishadiki, Bitcoinni bor odamlar aytishadi. Bu PR qiladi-da. Ya'ni o'zini Bitcoinni PR qilishadi. Agar Elon Musk ham SpaceX yoki boshqa narsadan bo'shaganda, o'z kriptovalyutani boshqarib o'tirgan bo'lardi Elon Musk. Bizani o'zbek xalqimizda ko'tarilsa sotib olish kerak, aka, sotib olmayman. Nega sotib olmadim? Tushib ketsa, uni sotib olgandan keyin qaysi fikr bildiradi? Uni bu yo'q bo'lib ketadi, bo'lmaydi. Bu haligi nima desam, piramida. Ha, piramida haligi 1 dollar minus qilib bo'ldi, aka, menga kerak emas bu ish. Bo'ldi, men pulimni chiqarib olsam bo'ldi. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan bizda. Gdeta bir 50 sent minus qilgan bitta bola. Aka bo'ldi, men bu ishni qilmayman. Qarochi, men pulimni chiqarishni o'rgatinglar deyapti-da. Yo. Keyin qarang. Bizda eng aktual savol. Shiba qachon 1 dollarga chiqadi? Qarang. Shiba, men ham bitta narsa aytmoqchiman. Mening bitta fikrim bor-da. Shibani men fundamenti yo'q deb o'ylayman-da. Mening fikrimda endi balki to'g'ridir, noto'g'ridir. Sabab fundament, misol uchun Bitcoinni ham yoki boshqa kriptovalyutalarni ham o'zini tankalari bo'ladi, misol uchun-da endi. Uni Shiba, keyin Dogecoin-larni ana Elon Musk gapirsagina o'sadi degan gapga men ishonaman, misol uchun. Endi bilmadim, fikrim qisman to'g'ridir, balki noto'g'ridir. Faqat endi gapirganda o'sadi. Siz fikringiz shunga. Shiba qarang. Siz aytayapsizki, har bitta kriptovalyutani o'zini tankasi bor deyapsiz. Fundamentda, misol uchun analiz qilganda fundamentga ham e'tibor beriladi shekilli. Shibada qarang, Shibada pul tez aylanadi. Shiba boshqa maqsadda chiqqan. U 1 dollar bo'lish uchun maqsadda chiqmagan. Xo'sh. Uni kapitalizatsiyasini ko'rganmisiz? Ancha-muncha kriptovalyutalarga dam beradi Shibani o'zi. Men kecha hisoblab chiqdim, yaqin bitta video chiqaraman. Bugun yoki ertaga chiqarib qolamiz. Bitta Shibani narxi 140 tiyin ekan yoki 14 tiyin. O'ylaysizmi? Bir so'm emasda u. U boshqa maqsadda chiqarilgan kripto. U boshqa maqsadda chiqarilgan kriptovalyuta. Unda tez pul aylanadi unda. Ya'ni balki u qanaqadir bir qora bozorga ishlatiladigan valyutadir. Bilsangiz, Shibaga pulni ko'tarib olish Shibada oson. O'tgan 3-4 oy oldin taksida ketyapman. Bitta ish bilan ketyapman. Shu Qo'qonda o'zida. Ketyapmanda taksist bitta odam gapirayapti menga. O'shanda esingizda bo'lsa, bir bitta akamiz tanlab oladi. 3 kun trader bilan 3 kun degan konkurs qilganimizda. O'shanda qaytishdi. Qarochi mashinaga bir nima bo'ladi mashina. Hech mashina yo'q, taksiga o'tirdim, kelyapman ofisga. Kelib tursam, aka aytayapti. Qarochi kriptovalyutaga qiziqasizmi deyapti. Nima bu aka deyapti qiziqishga. Nima derkan? Shu deyapti, shunaqa narsa bor, tushuntirib ketdilar, biladi. Ha, desam. Rossiyada yurganimda, qarochi 10 dollarga Shiba degan bitta valyuta olib qo'yadim. 10 dollar pul tikib qo'yadim. Kecha kuni qarasam 570 dollar pul bo'libdi. Shuni chiqarib oldim. Shunaqa narsalar bor ekan, qiziqmaysizlarmi bolalar deyapti-da. Siz eshitib ketasizmi? Ha, eshitib ketyapman. O'rtam savol beryapti. Ha, yo'q aka, shunaqami? Ha, yo'q deyapti. Shibada bilsangiz 10 dollaringiz ham normal summa bo'lib qoladi bir yil ichida. Tez o'zgaradi. Kapitalizatsiyasi ancha katta unda. Keyin obunachilarda juda ko'p savol bo'ladi. Misol uchun buni ikkinchi darajali ish qilib, bu investitsiya kiritib qo'yadi ma'lum miqdorda 10 ming dollar, 20 ming dollar har xil kriptovalyutalarga investitsiya kiritib qo'yadi. Bir yilda kutsa baribir natija beradi hamma kriptovalyuta. Bu 100% rostmi? Sizning fikringiz bo'yicha shunga qanaqa qaraysiz? O'sha ozgina misol uchun 37 ming dollar paytida sotib oldingiz, 38 ming dollar paytida sotdingiz emas, olib qo'ydingiz, bir yildan keyin sotib olasiz. Buni dalga, uzoq muddatli investitsiya deydi buni.
buni fundamental analiz orqali aniqlasa bo'ladi bu narsani. Fundamental analizlar uchun qo'rqadigan hech nima yo'q. Azgit. Bemalol. Ular qo'rqmaydi. Bitcoin 1 dollar bo'lib qolsa ular qo'rqmaydi. Chunki fundamental uzoq muddatga olganda, qarang. 1 yilda emas, uzoq har birta valyuta o'zining kilidi tikiladi. 2 yil, balki 1.5 yilda tikilishi mumkin. Shu 1.5 yildan 2 yilgacha o'zini tikiladi. Boy valyuta, любой aksiya hammasi o'zini tikiladi. Asosiy ish qiladigan bo'lsangiz, o'shanga yarasha pul topasiz. Agar uzoq muddatga olgan bo'lsangiz, plus uzoq muddatli bo'ladi. Uni ham buni ham qilsangiz bo'ladi. Lekin men maslahatim, agar siz haqiqatan birja bilan trading bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, shunaqa odamlarni ko'rdim, o'zi universitetda dars beradi, ikki marta tradingni o'rgatyapti. O'rgatyapti-da, u odam aytayaptiki, men kechqurun shu dedi, uxlashdan oldin 2-3 soat vaqt ichida 100 dollarda 200 dollar pul tashlab qo'yaman, aylantiraman deyapti. Bu ish emas-da bu. Ya'ni bu odam o'ziga ham xohishiga bog'liq. Masalan, bu ishni yoqtiryapsizmi? Shu bu ishni qiling. Nima qilasiz, boshqa ish bilan shug'ullanib. Hobby qilish, menimcha, noto'g'ri tradingni hobby qilish. Chunki ma'lumotlar tez o'zgaradi. Qo'shimcha daromad sifatida demoqchiman. Qo'shimcha daromad sifatida endi uzoq muddatga olib qo'yish mumkin albatta. Lekin trade qilib qo'shimcha muddatda qila olmaysiz. Chunki vaqt kerak baribir. Vaqt kerak baribir. Mez achib ketadi bu narsani ko'rib, har kuni bo'lsa, qarang, stakanni o'zida qancha narxlar aylanadi. Vaqt kerak. Qarang, yana savollarimiz tugab qoldi. Ikkita savolimiz qoldi. Xo'p, eng qiziqarli obunachilar uchun eng ko'p hype bo'lgan, hamma ko'p gapiradigan obunachilaringiz ham, mana obunachilarim ham qiziqadi bu savolga. Obunachilardan ko'p kelgan bu savol, nimaga Tohir Malik yoki de boshqa treyderlar o'zi pul topadi, o'zini puli bor, shunaqa zo'r treyder ekan. Nimaga yopiq guruh qiladi? Shunga o'zingiz javobingiz. Shaxsan bu hamma berayotgan savollarim faqat Tohir Malik ekan o'zini lichniy javoblari uchun. Qarang. Nimaga yopiq guruh qilinadi? Birinchidan bu narsani agar tekinga o'rgatiladigan bo'lsa hech kim o'rganmaydi. Ikkinchidan men yopiq guruh qilib turib, beshta barmoq og'zimga tiqib qo'yganim yo'q. Menimcha o'ylaymanki, endi bitirib o'rtacha narx maniki deb o'ylayman. Uchinchidan bu men o'z bilimimni sotyapman. To'g'ri, bu pul nima desam ekan? Bu pul meni yashash hayotimga ketmaydi, chunki meni yurish turishimni ko'pchilik biladi. Uning uchun men o'tirib olib turib 24 g'etiy obi guruhimga qo'shilinglar, qo'shilinglar deb o'tirishim kerak. Men kanalni kuzatib turganlar ham bilishadi. Men juda kamdan-kam aytaman bu narsani. Lekin birodar skidkalar qilib turib kirgizib yuboraman odamlarni, yana kam arzonroq kirishini. Prosta bitta narx qo'yib qo'yganmiz, jab bir o'zimizni past ko'rib yubormaslik uchun narx qo'yib qo'yganmiz. Meni yurish turishimga bu pul umuman yetmaydi. Bu pul nima bo'ladi? Meni o'zimni yo bu guruhda qo'shiladigan odamlarning puli teng yarimi binasiga ketadi, investitsiya sifatida ketadi. Yana qolgani shu ofis arenda, oldingi to'g'ri ofis arendasi, keyin administratorlar oyligiga ketadi. U bu narsa rost. Keyin bilasizlar, juda ham ko'p konkurslar qiladi. Obunachilarga ko'proq pul tarqatadi. Shunaqa. O'shalarni o'zi ham menimcha, endi to'g'ri, men yashirmayman, o'ziga ham ozgina foyda qoladi, qisman u yo'q bo'lib ketadi u yurish turish bilan. Lekin rasxod bilan chiqib ketadi. Ha, rasxod bilan birga chiqib ketadi. Endi shunga yarasha sarflayapti ham. Ko'p siz normalni summalar berasiz. Yaqinda ham 1000 dollardan adashmasam berdingiz bu narsani. Qarz tugagani yo'q. Ha. U o'sha rasxodi ham bor shu narsalarni. Xo'p, keyingi savol. Juda ham bu ham ko'p shogird olasizmi? Keyin uni tekinga o'qitib, o'zingiz, ya'ni qo'pol qilib aytgan ikkinchi qo'lingiz yokida sizdan keyingi ana blogerlarda bo'ladi-yu, bilsangiz, yonida video olib yuradida, keyin u ham ko'tarilib ketadi yokida o'zini men shogirdim, shu anaqa deysiz. Shunaqa odam olish chin ko'ngildan niyat qilganmisiz? Yo, va shu tekinga olasizmi? Va qanaqa harakati bor odamlarga? Yoki bu maqsadingiz umuman yo'qmi? O'zidan iz qoldiradigan yokida shunaqa. Ustokenda mendan keyin davom ettirib ketadigan odamni, odamlarni sekin-sekin tayyorlab boryapmiz. Bekorga yopiq guruh tashkil qilinmagan. Bilsangiz, katta-katta kompaniyalar, masalan, KFC yoki bir shunga o'xshagan kompaniyalarda avlodma-avlod o'tmagan. Ular faqat direktorlar almashib turib, o'sha haqiqiy o'sha odam o'lgandan keyin avlodga o'tmagan, u kompaniya o'zi qolgan.
Şu kampanyanın oca, kampanya uzun uzun başkar yaptı, çünkü şu derecede opkeleş, bu narsa, ustakinde uzun. Bekorga opa guruhi tayyorlanib qolmaydi. Bekorga biz, masalan, 1 yildan o'tib ketsa ham o'quvchimiz qolaveradi opa guruhda. O'zi biz 1 yil deb qo'yamiz. Biz qatan topamiz u odamni, o'zingiz o'ylab ko'ring, spiskka qilib bo'lmaydi. Telegramingda hamma o'zgartira oladi. Allab turib, bu qilib, alladim sizlar deb o'ylamanglar. Chunki biz harakatdan qo'yganimiz yo'q, sizlar oqtirgani. Bekorga opa guruhi qilinmagan, bekorga hammani natijalari qo'yib borilmaydi. Keyin o'zimizda ham, masalan, shunaqa odamlar tayyorlab boraman. Xudoga shukr, komandamiz juda ham yaxshi. Masalan, mana mazam bo'lmay qolgan bo'lsa, ular prima efirdan o'tkazib yuborishadi. Eplab turib. Yoki darslar o'sha Zoom paytida, o'sha paytdaligi qish payti edi, bahor, qish vaqtlari edi. Mazam bo'lmay qolganda, Zoomlarda ham o'tkazib yuborishgan. Chiroyli qilib tushuntirib. Tohir malaka hozircha mazalar yo'q edi. O'tgan dars, mana shu narsalar o'tgan ekanlar, va qaytarib olamiz. 4 ta zoom bo'lish kerak bo'lsa, 3 tasi bo'lgan bo'lsa, to'xtamalikka yana bitta o'tib beradilar sizlarga. Yoki qo'shimcha qilib qilib beradilar. Prosta hozir shunaqa vaziyat. O'zimiz komandada ham bor preemnik, ya'ni shogird va kelajakda shu bola, shu bolaga haqiqatdan buni topshirib keta olaman degan darajada ishonch bor. Lekin 100% emas, chunki men o'zim hali uylanmaganman, bir farzandli bo'lsam, balki bir farzandim bu narsani eplab ketar balki deyman. Keyin o'zi faqat tradingda nima desam ekan? Trading ko'p vaqt oladi-yu. Ko'p vaqt oladi. Masalan, to'g'ri 24 soat bozorda o'tiramiz, lekin постоянное движение odam haq baribir ham bir kun stabilnost xohlaydi. Ya'ni bu pul bu sohada yaxshi pul keladi, ya'ni birjadan ham yaxshi pul keladi. Shu yerdan pul olib turib, xudo xolasa boshqa bizneslar ham qilyapmiz. Shu savol hozir ham nomida boshqa bizneslar ham qilyapmiz. Xudo xolasa u ham IT yo'nalishiga ko'proq bog'liq, chunki IT da baribir uyda o'tirasiz. O'tirib turib boshqarasiz. Siz bitta yo'liga tushib olsangiz, o'tirib pul topishni o'rganmasangiz, bo'ldi, siz boshqa ish nima qilmaysiz bu dunyoda. Birontasi oldingizga odam kelib turib, "Men shuncha ashyo o'zingiz topadigan puldan ko'ra ko'proq pul beraman" desam, siz ishlamaysiz. Hozir siz biron joyga, masalan, deylik 5 million oylikka ishga taklif qilyapti. Borasizmi? Bormaysiz. Hatto siz 3 oydan beri 5 million topmagan bo'lmasangiz ham bormaysiz o'sha ishga. Chunki sizga kerak emas-da bo'sh. Chunki sizga yoqmaydi bo'sh. Kimdir sizni ustingizda boshliqlik qilish yoqmaydi sizga. Na to'ppa-to. O'shanga biz keyingi bizneslarimiz ham xudo xolasa proyekt qilyapmiz xudo xolasa. Bitta ozgina podpishiklarim uchun ozgina uchini ochib qo'ying. Ozgina. Chegirma degan bitta xudo xolasa bitta loyiha bo'ladi. Chegirma degan. U birjaga aloqador emas. O'zimizni oddiy bozorga taalluqli. Ya'ni bozordagi narxlarni sal kontrol qila olamiz o'sha orqali, ya'ni narxlar tushira olamiz. Shunaqali. O'sha proyektimiz orqali. Balki o'sha naqa rivojlantirganimda, rivojlanishni boshlaganimda e'tiborni ko'proq unga qarataman. Balki ustoga qolib ketib turganda o'zimni, masalan, shogirdim yoki o'zim ishongan odamni ustoga qo'yarman. Balki o'zgarish mumkindir. Endi bu narsa albatta xudo biladi va yaqin kunlarda bilib olishimiz mumkin bu narsani. Oxirgi sizga aytadigan gapimiz va savollarimiz MK Binance oilasiga va Ustoken obunachilariga bizani kuzatib turgan barcha obunachilarga sizdan sovg'a sifatida ajoyib o'zingizni shaxsiy mana brand gapingiz yoki o'sha nima desa bo'ladi, motivatsiya beradigan gapingiz. MK Binance oilasiga va men Ustokenni o'zim obunachilarimga bitta zo'r gap bor. To'g'ri, ikkita gap bor. Bu dunyoda kuchlilar tirik qoladi va ikkinchisi 1000 qadamlik yo'l ham birinchi qadamdan boshlanadi. Sog' bo'linglar. Sizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat, akajon. Xo'p, aka. Bizdan podpishchilar har doim aytaman, hech qanday paxta maqtasiz, qo'ling bor narsa qiziqishadi. O'shaning uchun mana yangi ofisga ko'chibsiz, yangi ofisda gapirib bersangiz, to'g'ri hali bitmagan, men o'zim iltimos qildim, podpishchilar sizlar uchun hali bitmagan. Mana bu monitorlarga qiziqasizlar, juda ham ko'pchilik odam so'raydi. Bularga necha pul ketdi va sizga nima to'q yoki qanaqa qiziqishmi? Xonangiz yana qanaqa dizayn bo'ladi shu qadar ozgina Tak, albattaki mana shu 6 ta monitor qo'yamiz. Nima to'qligi bitta hozir sizlarga masalan bitta hozir
tak fon uchun bitta valyutani qo'yganmiz. O'zi mishkada bitta-bitta to'g'ilab chiqilinadi. Har kuni bitta odam bor. Ana negativchilar uchun hammasi har xil valyuta bo'ladi. Hammasi har xil valyuta bo'ladi. Chunki ishlab turgan mahalim har xil valyuta bo'ladi. Chunki bu ishga kerak. Chunki hammasini daily'da qo'yib qo'yamiz, kuzatib o'tiramiz. Ya'ni Bitcoin'ni alohida valyutalar kuzatib qo'yamiz. Bu valyuta tak televizorcha qimmat ketmadi. Bitta bir 900 dan tushdi har birtasi. Bunu siz bakarsınız. Ha, şuna bak. Bu ne? Bu ne? Ben oturamam. Bu ne? Şu, stol. Yani kanser niye kona şu olabilir? Tak, asosiy kona şu. Ben işte niye kona şu. Ben işte niye kona şu. Tak, burada doska var. Burada uzun, reyce-reyceler kılıp, öyle ders okumak için bulsam, yok ki de burası kayıtıyla kullanmak için bulsam, şu doska orkayla kılamam. Bu şu ikide kreslo şu, mekman için. Burada uzun iki, o kreslo. Kafçik, öte kim biyim, nasıl da durada. Halı ponuz küçük bir yanımız yok. Ana. Tak mebeller uza, zıta ber, küçük de zıta ber, 500 dolar bir küçük mebel uza. Bu tayar satıvalı diye yasattır. Ya yasattırdı. Çünkü xonanı, evde bunu bu kadar tur, uzun mu, fukusun da kan yasattırdı. Kreslo, 100 dolar tur. Kreslo 100 dolar. Ne megi kreslo? Maç satmışsınız. Bu adi. Ne megi Mac? Mac, lakin koruyandır bizde arkadaşlar. Yo, Mac ishlatib turaman. Lekin yozishga, masalan, Mac injiq telefonda, tushunasizmi? iPhone o'zi injiq telefon, to'g'rimi? Ha, Windows erkinlik. Erkinlik bor. Tushunaman. Erkinlik bor. Do'koni doirasi tor. Lekin ishlashga yaxshi. Ha, Macda endi qanday masalan ekan? Takoy, Instagramga, Telegramga kirgan yaxshi. A bunda men o'zim gamer desam bo'ladimi o'zim? O'ynayman. Arzeli. Yoldumuz. Başka şey, başka bir şey yok. Bir şey var mı? Yoma, bir şey. Kanalımız kurtulmak mı?